Rim imperiyasining qonunlariga ko'ra Rim fuqarosi bo'lgan qizlar hamisha quyon go'shtidan tayyorlangan ovqat iste'mol qilish kerak bo'lgan. Go'yoki bunday go'shtdan tayyorlangan ovqat ayollarni yoshartirarmish. Shunga o'xshash qiziqarli ma'lumotlar bilan turfa olam sizni e'tiboringizni qozonishga harakat qiladi. Marhamat, tomosha qiling. 1993 yil kimoshdi savdosida 200 yildan buyon saqlanib kelinayotgan Tibetda tayyorlangan pishloqning bir dona kichik bo'lagi 1513 dollarga sotilgan. Uning uzunligi 7 cm va qalinligi 8 cm bo'lganini ma'lumot o'rnida sizga taqdim etamiz. Quruqlikdagi eng tezkor jonivor hisoblangan gepardning qisqa masofaga yugurgandagi tezligi e'tibor bering soatiga 100 kilometrgacha yetarkan. Bu esa 1986 yilga qadar ishlab chiqarilgan barcha avtomobillardan tezkor degan gapdir. Dunyodagi eng katta sirk Maximus nomi bilan ataluvchi Rimdagi sirk hisoblanadi. U bir vaqtning o'zida 250 ming muxlisni o'z bag'riga sig'dira oladi. Finlandiya poytaxti bo'lmish Helsinkida politsiyachilar to'xtash mumkin bo'lmagan joyda to'xtagani uchun haydovchilarga jarima yozishmaydi. Ular agar haydovchi to'xtash taqiqlangan joyga avtomobilni qo'ygan bo'lsa, darhol avtomobil shinasini o'tkir tig'li pichoq yordamida yorib qo'yishadi. Bu esa jarimadan yomonroq bizningcha. Delfinlar akulalarni yuzma-yuz kelganda o'ldira oladigan yagona suv jonivorlari sanalishadi. Ammo bunday hol juda kamdan-kam hollarda yuz beradi. Delfinlar katta tezlikda harakatlangani uchun akulalar ular bilan yuzma-yuz kelishga juda qo'rqisharkan. Medianka nomini olgan zaharli ilondan e'tibor qiling. Yangi uzilgan bodringni hidi kelarkan. Yaxshiyam uning bu iforini odamlar biladi. Bilmaganlar esa bilib qo'ysin. Bu ilon odam uchun ham, boshqa jonivorlar uchun ham yetarlicha xavfli hisoblanadi. Talabalar, askarlar singari qiyinchiliklarga dosh bera olishi juda ko'p bora isbotlangan. Odam har qancha qiyinchilikka chiday olmasligi mumkin, ammo talaba chiday oladi. Boston oliygohining talabalar oshxonasida bir haftada 17 ming banan iste'mol qilinar ekan. Buni esa arzon bo'lgani uchun faqat talabalar sotib olar ekan. Kral Sher multfilmi Walt Disney kompaniyasining tarixidagi eng qassobob multfilm sanaladi. Kral Sher multikartinasi birgina Amerika Qo'shma Shtatlarining o'zida tasavvur qiling 312 million dollar yig'ib bergan ekan. Yer sayyorasidagi birinchi dinozavrlar bundan 230 million yil oldin paydo bo'lgan. Ularning bo'yi 1,5 metrga teng bo'lib, hozirgi zamon olimlari ularga Staurikazaurus deya nom berib, ularning bundan 5 million yil ilgari yer yuzidan qirilib ketganini aniqlashgan. Yunon-Rum kurashi bo'yicha eng uzoq vaqt davom etgan olishuv 1912 yilda Stokgolmda qayd etilgan bo'lib, unda finlandiyalik Asikainen va rossiyalik Martin Kleinlar olishgan. Ushbu bahs e'tibor bering 11 soat davom etgan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Eng yaxshi ma'lumotlarimiz faqat siz uchun.